Hammaga salom qadrdonlarim. Sizlar bilan Zerocraft va bugun men sizlarga Minecraftga qanday qilib mod o'rnatish videosini ko'rsatmoqchiman. Buning uchun birinchi navbatda Telegram kiramiz va Telegramdan mening mana bu Zerocraft Telegram kanalimga o'tib olamiz. Bu yerda har xil modlar bor. Telegram kanalimning silkasini kommentariyada qoldiraman. Bemalol o'tib o'qishingiz mumkin va menga mana shu horror mod kerak. Uni tanlab biz Minecraftga o'rnatishga harakat qilamiz. Xo'p, kiryapti. Menda mod ko'pligi uchun sal sekinroq kiradi. Anchagina modim bor. Umumiy hisobda 40 yo 50 dan ortiq modim bor. Shuning uchun sal sekinroq kiradi. Xo'p. Deyarli tayyor va mana Minecraftga tepadan mana yozuv chiqyapti. Bizga mod o'rnagan haqida. Mod Minecraftga tushdim. Minecraft qabul qildi, lekin buni o'rnatish ham kerak. Uning uchun nachatni bosamiz. Boshlash menda rus tilida. Xo'p, va o'zimizga kerakli biror bir merni tanlaymiz yoki shunchaki yangi yaratamiz. Sozdать mer. Biz yuklagan mod bu yerlarga tushmaydi. Agar mod kartda bo'lsa, asosiy ekranda turadi boshlashda. Kreativga o'tkazamiz va pastga tushganimizni mana pastga tushganimiz mana bu yerda nabori resurslar va nabori parametr bor. Mana shu ikkitasiga tushadi o'sha mod. Birinchisiga nabori parametrga o'tamiz va bu yerda modlar saqlanadi. Bu ishga tushirilgan modlar, bunisi ishga tushirilmagan. Ya'ni bu yerda istagan modingizni o'rnatishingiz mumkin. Bizga kerakli mod eng pastda bo'ladi. Chunki yangi tushgan mod doim pastda turadi. Mana This man from this fog bedrock part V2 выключить. Mana bu tarafda mana o'rnatish bor. O'shani bosamiz va bizda ba'zida ekranda yozuv chiqadi. Bunda ekranda yozuv chiqarmadi. Shuning uchun mod o'rnadi hozir va создать bosamiz. Mana chiqdi. Все равно создать. Doimo yaratish. Ammo buni doim sizdan so'raydi. Xo'p. Mer yaratilyapti. Mening modim ko'p bo'lganim uchun bo'yatganimda juda sekin to'ladi. Yangi Minecraft ochganlarda va modi kamil insonlarda Minecraft juda tez kiradi yoki Java versiyada o'ta tez kiradi. Bedrock versiyada kirish sal qiyinroq. Bu videoni asli Azizbek uchun chiqaryapman. Azizbek Mod Legends. Videomni Telegram kanalimdan modda o'rnatibdi, lekin bu yerga qanday qilib o'rnatishni bilmaganim uchun unga yordam sifatida chiqaryapman va bilmaganlar uchun ham. Hop. Men o'zim ham ilovani o'zidan ko'rib o'rganganman. Mana merimiz tayyor va qo'limizda kirishimiz bilan bizga kaseta berdi. Bu kaseta nimada qiladi? Lekin o'zim ham bilmayman. Chunki birinchi marta o'zim Telegram kanalimga tashlagan modni ko'rsatyapman. Xo'sh, bu yerda diktafon va qommi nimadir. Va bu yerda mana bu tuxum bo'limidan bizga kerakli bo'lgan mavjudot tushgan. Xo'sh, birinchi bo'limdan buni eshitib ko'rgan bo'lardim. To'xtasam tushunadi va o'z balamib ketganini bilaman. O'ladimi bu? Mana nihoyat. Siz ham o'laysiz? Tayyor.
sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lganim shu edi. Minecraftga modni qanday yuklashni bila olgan bo'lsangiz xursandman. Video manfaatli bo'lgan bo'lsa like bosib, kanalda yangilar obuna bo'lib keting. Hammaga rahmat. Javoblarni kommentariyga kutaman. Xayr.